G'ijduvon erkin iqtisodiy zonasini tashkil etish uchun birinchi bosqichda G'ijduvon tumanidan 66.2 gektar yer maydoni ajratilgan bo'lsa, 2019 yilda yana Qo'qon tumani hududidan 200 gektar yer qo'shib berildi. Qulay muhit va infrastrukturaga bo'lgan talab kun sayin ortib bordi. Natijada prezidentimizning 2021 yil 17 noyabrdagi G'ijduvon erkin iqtisodiy zonasi faoliyatini yanada takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qaroriga muvofiq Peshkov va Qorovulbozor tumanlari hududidan 200 gektar yer maydoni ajratildi. Raqamlarga e'tibor qaratadigan bo'lsak, G'ijduvon erkin iqtisodiy zonasida hozirga kelib 36 ta investor tomonidan 46 ta 203.29 million dollarlik loyihalar amalga oshirilmoqda. Bugungi kunda umumiy qiymati 97.64 million dollarga teng bo'lgan 29 ta loyiha to'liq yakuniga yetkazildi. Buning hisobidan 2047 ta ish o'rni yaratilishiga erishildi. Ishga tushgan loyihalar hisobidan 2020 yilda 361.7 milliard so'mlik mahsulotlar ishlab chiqarilib, 20.1 million AQSh dollarlik mahsulotlar eksport qilingan bo'lsa, 2021 yilda mahsulot hajmi 496.3 milliard so'mni tashkil qildi va 26.8 million AQSh dollarlik mahsulotlar xorij bozorlariga yo'naltirildi. Erkin iqtisodiy zonada 2022 yil davomida ishlab chiqarilgan mahsulotlar 592.2 milliard so'mga yetkazildi. Tabiiyki, eksport ko'rsatkichlari ham shunga yarasha bo'ldi. Bu raqamlar qariyb 40 million AQSh dollarini tashkil qildi. Ajratilgan 67 gektar yer maydoni bugungi kunda to'liq investitsiya loyihalari bilan band etilib, 200 million dollarlikdan ortiqroq loyihalar joylashtirildi va 5000dan ortiq ishchi o'rinlar yaratildi. Birinchi bosqichda yaxshi niyatlar bilan tashkil topgan erkin iqtisodiy zona bugun o'z oldiga qo'yilgan maqsadlarga erishdi desak bo'ladi. Shu munosabat bilan 2019 yilda yana ikkinchi bosqichda Qo'qon tumani hududidan 200 gektar yer maydoni ajratilib, bugungi kunda loyiha qurilish ishlari, ham muhandislik, kommunikatsiya tarmog'i ishlari olib borilyapti. Ustalarimiz faoliyat olib borayotgan va asbob-uskunalar o'rnatilayotgan Seush Textil Buxoro korxonamiz ham shu korxonalar jumlasiga kirib, bu yerda 26 million dollardan ortiqroq investitsiya mablag'lari jalb etiladi va dastlabki bosqichda 200dan ortiq ishchi o'rinlari yaratiladi. Bugungi kunda G'ijduvon erkin iqtisodiy zonasi hududida umumiy qiymati 1564 million dollarlik 17 ta loyihalar amalga oshirilmoqda. Mazkur loyihalar doirasida 2023 yilda umumiy qiymati 62 million dollarlik 12 ta loyihalar ishga tushirilishi, 953 ta yangi ish o'rinlari yaratilishi hamda ishga tushgan yangi loyihalar hisobidan qo'shimcha 238.4 milliard so'mlik mahsulot ishlab chiqarish quvvati va 26.3 million AQSh dollarlik eksport hajmini ko'paytirish rejalashtirilmoqda. Albatta, bunda davlatimiz rahbari topshirig'i asosida erkin iqtisodiy zona maydonini kengaytirish ham bosh omil vazifasini o'taydi. Bu G'ijduvon erkin iqtisodiy zonasining yangi hududigacha 28 kilometr temir yo'l tarmog'i tortilganini aytsak bo'ladi. Bu 74 milliard so'm mablag'lar hisobiga qurildi va G'ijduvon aholisi uchun yangi imkoniyatlarni yaratilishiga xizmat qilyapti. Ushbu barcha yaratilgan imkoniyatlar nafaqat G'ijduvon erkin iqtisodiy zonasini, respublikamiz maxsus iqtisodiy zonalarini xorijiy investorlar qiziqishini oshiryapti va jozibadorligini oshiryapti. Bunga misol qilib bevosita mana shu o'tirgan loyihamizda ham turk hamkorlari orqali amalga oshirilayotgani yoki qo'shni loyihani G'ijduvon erkin iqtisodiy zonasi Qo'qon hududi atrofida gips konlarining mavjudligi va uchta gips katta-katta zavodlari, gipsokarton ishlab chiqarish zavodlari qurilayotganligini inobatga olib, xitoylik hamkorlar bilan gofra qog'oz mahsulotlari ishlab chiqarayotgan loyihamizni qurilayotganini yoki bo'lmasa turk hamkorlarimiz bilan tekstil korxonalarini yo'lga qo'yayotganlarimizni misol qilib keltirsak bo'ladi. Umuman olganda bu borada yaratib berilayotgan imkoniyatlar erkin iqtisodiy zona salohiyatini yana rivojlantirishga va iqtisodiyotga munosib hissa qo'shishimizga asos bo'lib xizmat qiladi desak bolag'a bo'lmaydi. Erkin iqtisodiy zonasi hududiga yana qo'shimcha Barka Mefe hududidan 150 gektar yer maydoni ajratilibdi. Bu yerga ham 10tadan ortiq hozirda o'zida sanoat loyihalarimizni joylashtirish ko'zda tutilgan. Shuningdek, erkin iqtisodiy zonaga G'ijduvon tumaniga temir yo'l infratuzilmasi tashkil etilibdi. Hozirga qadar 28 kilometrga yaqin joy tortib kelingan. Yana 7 kilometr tortib kelib erkin iqtisodiy zonani ichigacha rejalashtirilgan.
Bundan tashqari qo'shimcha kichik sanoat zonalari tashkil etish bo'yicha yoshlar sanoat zonamiz bor. U yerga kichik va yangi yosh tadbirkorlarni joylashtirish bo'yicha ham bir qancha rejalarimiz bor. Yaqinda ishga tushgan Everest Trend Campus MTJ negizida oshxona buyumlari va anjomlar ishlab chiqarilmoqda. Bu o'zi asosan o'zingiz bilasiz, bu xorijdan import qilingan shu vaqtga qadar. Mana o'zimizga bu maqsadlarni ishlab chiqarishni kichik loyiha bo'lsa ham mahallalashtirish boshlandi. Bu bo'yicha yana ikkita proyektimiz bor. Nasib etsa o'sha 23-yil dasturga kirgizilgan ikkita erkin iqtisod zona hududiga joylashtirilgan ikki oyam 23-yil yakuniga qadar ular ham ishga tushiriladi. Asosan sanoatimiz sohasiga import o'rnini bosuvchi mahsulotlar ishlab chiqarishni mahallalashtirishga urg'u berilgan. Sintetik tolalar ishlab chiqarish, kimyo tolalar rasmlashtirish ishlab chiqarish, g'izdon mashqurasi hamchiz negizida qiymati 70 milliarddan ortiq bo'lgan PVHdan target pollar ishlab chiqarish loyihasi bor. Mahallalashtirish bo'yicha ham 20 ga yaqin kichik va o'rta yirik loyihalarimiz mavjud. Ayni chog'da hududga kiritilayotgan uskunalar xorijning eng ilg'or kompaniyalari tomonidan ishlab chiqarilgan va yetakchi korxonalar talablariga to'la mos keladi. I am coming on behalf of Shorar from Germany. Bizning kompaniyamiz shu vaqtga qadar xorijning eng yetakchi kompaniyalari bilan hamkorlik qilib keladi. Bunday dastgohlardan dunyo miqyosida juda kamdan-kam davlatlar foydalanadi. Ammo yurtingizda sanoat rivojiga qaratilgan e'tibor natijasida sintetik tola ishlab chiqarish loyihasi muvaffaqiyatli amalga oshirilyapti. Bu yerda eng so'nggi texnologiyalardan foydalanib tayyorlanadigan akril ip kalavi nafaqat mahalliy, balki xorij bozorlarida ham juda xaridorgir sanaladi. G'ijduvon erkin iqtisodiy zonasida o'rnatilayotgan dastgohlar sifatli va eksportbop mahsulotlar tayyorlashda yangi bosqichni boshlab berishiga ishonamiz. Qog'oz ishlab chiqarish sanoati har bir hudud uchun o'ta muhim ahamiyatga ega. Aksariyat rivojlangan mamlakatlarda qog'oz eng qimmat mahsulot sirasiga kiradi. Shu bois bugun yurtimizda ushbu yo'nalishga ham alohida e'tibor qaratilyapti. Osiyoning qog'oz ishlab chiqarish bo'yicha yetakchi kompaniyalardan sanalgan Xiangyang Group jamiyati tomonidan barpo etilayotgan korxonada birinchi bosqichda 500 nafardan ortiq aholi ish bilan ta'minlanadi. Men mamlakatingizda investorlarga yaratib berilgan imkoniyatlardan foydalanib, 3 yil muqaddam qog'oz ishlab chiqarish bo'yicha o'z loyihamni ilgari surgan edim. O'zbekiston hukumati taklifimni har tomonlama qo'llab-quvvatladi va menga yer maydoni ajratildi. Biz bu yerda xorij bozori uchun o'ta zarur bo'lgan sanoat qog'ozini ishlab chiqaramiz. Yiliga 100 ming tonnadan ortiq mahsulot tayyorlanadi. Hozircha loyihamiz qiymati 15 million dollarni tashkil qilmoqda. Vaziyatga qarab faoliyat turini kengaytirish kerak bo'lsa, bu miqdor yanada oshishi mumkin. Sababi bizga ajratilgan hududning o'zida juda ko'p yirik sanoat korxonalari joylashgan. Ular qog'ozni xorijdan, aksariyati Xitoydan olib keladi. Mahsulotning bu yerda tayyorlanishi esa uning tan narxini kamaytiradi. Dastlabki hisob-kitoblarga ko'ra 70% qog'oz mahalliy bozor ehtiyojlari uchun sarflanadi. 30%ini esa qo'shni mamlakatlarga yetkazib berish rejalashtirilgan. Xuddi shunday 2023-yilda G'ijduvon erkin iqtisodiy zonasida 12 ta yangi loyihalar ishga tushirilishi va 1000 dan ortiq ish o'rinlar yaratilishini rejalashtirganmiz va bu borada barcha ishlar qilinyapti. Prezidentimizning qarorlariga asosan ushbu hududda zarur bo'lgan muhandislik kommunikatsiya tarmoqlariga joriy yilda ham 30 milliardga yaqin pul ajratildi. Bu bo'lsa ushbu hududni elektr energiya ta'minotini ta'minlash, yo'l infrastrukturasini shakllantirish, tabiiy gaz bilan ta'minlash, suv oqava, kanalizatsiya tarmoqlarini qurishga ajratiladi va belgilangan rejalarimizni va ushbu korxonalarning ishga tushirilishini ta'minlashga xizmat qiladi. Erkin iqtisodiy zonadagi har bir korxona avvalo mamlakatimizda qulay investitsiya muhitini shakllantirish, eksport salohiyatini yuksaltirish va qo'shimcha ish o'rinlarini yaratishda muhim ahamiyatga ega bo'lmoqda. Bu bo'yicha mutasaddilar tomonidan yangidan-yangi loyihalar ustida ham bosh qotirilyapti.